Vor va zakoni. Jinoyat olamining kuchli sirli vakillari. Ular o'z tartib qoidalariga ega va butun tizimda o'z o'rnini mustahkamlagan. Lekin ularning kuchi yoshi va shijoati bilan bog'liq. Ko'pchilik yoshligida o'z yo'lini topib, o'z nomini dunyoga tanitadi. Ushbu video aynan shunday kuch va shijoat haqida. Xarizmatik an'anasiga muvofiq holda videoni savol bilan boshlaymiz. Diqqat bilan tinglang. Savol. Jinoyatchilar orasida qaysi turdagi jinoyat ko'proq sodir etiladi? Variantlar: 1. Mol-mulk o'g'irligi, 2. Zo'ravonlik jinoyatlari, 3. Kiber hujumlar, 4. Soliq firibgarliklari. Albatta shaxsiy fikringizni kommentariyaga yozish esdan chiqmasin. Ko'pchilik odamlar jinoyat dunyosidan yiroq bo'lganlar vor va zakoni deganda yoshi katta, hayot tajribasiga ega bo'lgan odamlarni tasavvur qilishadi. Ammo aslida bu har doim ham bunday emas. Ilgari vor va zakoni dunyosiga 18, hattoki 15 yoshdan ham qabul qilishgan. Bunday holatlar ko'pincha Gruziya va Armanistonda ro'y bergan. Gruziyada hozirgacha hech narsa o'zgarmagan. Bugungi kunda ham kamdan kam istisnolardan tashqari holatda aynan yosh vor va zakonilar ko'pincha Gruziya millatiga mansub. Ushbu mavzu aynan shu haqida. Bugun eng yosh vor va zakonilar haqida gaplashamiz. Mehnatimni qadrlash uchun videoga like bosish va xarizmatikka obuna bo'lish esdan chiqmasin. Aytgancha, sport o'yinlariga qiziqadiganlar kommentariyada silka bor, kirib xarizmatik promokodi bilan ro'yxatdan o'tsangiz 3 million so'm bonus beradi. Fransuzov Maksim Gennadievich, laqabi fransuz. 1990-yil 6-mayda tug'ilgan, millati rus. 2008-yil 6-fevral kuni atigi 18 yoshida u talonchilik uchun hibsga olinadi. O'sha yilning 8-sentyabrda esa Vidnoye shahar sudi tomonidan Rossiya jinoyat kodeksining 161-moddasi 1-qismi va 2-qismi bo'yicha aybli deb topilib, 7 yil umumiy tartibdagi koloniyaga hukm qilinadi. U jazoni Smolensk viloyatidagi 3-sonli koloniyada o'tay boshlaydi. Fransuzov o'zini Varavskoy mafkurasining bir necha hollarda fanatik tarafdorlardan biri sifatida ko'rsatgan. U zonada tabiiyki Atrisatel deb ataluvchi, ya'ni qamoqxona tartiblariga qarshi guruh a'zosi bo'lgan va hatto ularning yetakchilaridan biri hisoblangan. Bu esa Smolensk koloniyasida jazo o'tayotgan vor va zakoni Jora Tashkenskiyning e'tiborini tortgan. 2013-yil 11-iyunda 23 yoshida Smolenskdagi 3-sonli koloniyada uni Det Hasan klaniga mansub Karda va aka-ukalari Megrel guruhining tashabbusi bilan vor va zakoni sifatida koronavat qilishadi. Ya'ni uni rasmiy ravishda vorlar safiga qabul qilishadi. Bu taklif unga aynan Usayan Det Hasan o'ldirilgandan so'ng keksa avlod vorlarning ta'siri susaygan paytda tushgan edi. Ularda yangi kuchlarga ehtiyoj bor edi. Fransuzga shaxsiy tavsiyani Smolensk lagerlariga tanish bo'lgan vor va zakoni Georgiy Sarokin, ya'ni Jora Tashkenskiy bergan. Ammo oradan ko'p o'tmay yangi vor, ya'ni fransuzni Abakan shahridagi qat'iy tartibdagi 33-sonli koloniyasiga yuborishadi. Yo'lda koloniyaga olib ketilayotgan paytda koloniyaning ma'muriyati bosimi ostida u o'zining vor unvonidan va vor va zakoni an'analariga sodiqlikdan rasman voz kechadi. 2013-yil 29-sentyabrda u Abakandagi Sizo 2 qamoqxona tergov izolyatoriga olib kelingan va ertasi kuni bu masalada rasmiy bayonot bergan. Что-то хотели сказать? Живу мужиком. Далее. Отказываюсь. От чего? Всего. От чего имени? Говорите конкретно. Традиции. Каких? Все. 23 yoshli fransuzda tizimga qarshi chiqishga na jasorat, na tajriba yetarli edi. Uning irodasini sindirish Rossiya jazoni ijro etish federal xizmati uchun g'urur masalasiga aylangan edi. Chunki fransuzning qamoqxonada vor va zakoni sifatida koronatsiya qilinishi butun jazoni ijro etish tizimiga urilgan tarsaki bo'lgan. Odatda agar vor ozodlikdan kelib avvaldan vor bo'lsa, u bilan an'anaviy usulda ishlanadi. Ammo qamoqxonada vor etib ko'tarilish bu tizim uchun favqulodda holat, hatto rahbariyat darajasidagi muammo hisoblanadi. Fransuzda esa o'z unvonini saqlab qolish uchun hech qanday imkon qolmagandi. Bunga ko'proq uning o'zi emas, balki uni vor qilganlar aybdor edi. Shunga qaramay u ozodlikka chiqqach yana unvonni qaytarishga harakat qilgan. U hatto qamoqda aytilgan rad etish bayonotini soxtalashtirilgan deb da'vo qilgan. Bu esa ochiq yolg'on edi va natijada hatto uni vor va zakoni etib saylaganlar ham unga orqa o'girishdi. Biroq fransuz bu g'oyani tashlab qo'ymadi. Aksincha, u Varavskoy olamida kechirilmaydigan xatolarga yo'l qo'ya boshladi.
U vorlardan biri haqida salbiy gaplar tarqatadi va bu oxir-oqibat unga juda qimmatga tushadi. 2015-yil avgustda u og'ir o'q jarohati bilan kasalxonaga yotqiziladi. Hujum u yashayotgan yangi Moskvadagi Moskovskiy shaharchasida yuz beradi. Fransuz uyining oldida turganda yoniga qotil yugurib kelib, unga 4 ta yaqin masofadan o'q uzgan. Fransuz mo'jiza bilan tirik qolgan, ammo oradan ko'p o'tmay hayotining eng qora kunlariga yetib keldi. 2017-yil 14-mart, ertalabki soat 4. Atigi 26 yoshida Maksim Fransuzov Moskva chetidagi uyining 7-qavatidan o'zini pastga tashlaydi. Uning jasadi uy peshtoqidan topilgan. Tanada zo'ravonlik izlari yo'q edi. Bu hodisaning haqiqatan ham o'z joniga qasd ekani ko'pchilikka shubha uyg'otgan. Biroq jinoyat olamining o'zi ham bu versiyani ehtiyotkorlik bilan qarshi olgan. Gap shundaki, fransuz suiqasddan keyin ruhiy muammolarga duch kelgan. So'nggi 1 yil ichida 2 marta psixiatriya shifoxonasida davolangan. Unga shizofreniya tashxis qo'yilgan. Uydagilarning aytishicha, uning ongida yashamaslik kerak deb doimiy takrorlanadigan shaxsiyat paydo bo'lgan. Bundan tashqari fransuz hayotining oxirgi daqiqalarigacha psixotrop moddalarni iste'mol qilgan va ruhiy tinchlikni din orqali izlashga urinib ko'rgan. Hatto Moskvaning Taganka tumanidagi Sayentologiya cherkoviga qatnab turgan. Giga Tadoyevich Petriashvili, professor yoki Giga Kuxetines laqablari bilan tanilgan. 1991-yil 11-iyulda Gurjaniyda tug'ilgan, millati gruzin. 2013-yil 27-iyun kuni 22 yoshida u Gretsiyada vor v zakoni sifatida koronatsiya qilingan. Uning vorlik unvoniga tavsiyani Chermen laqabli Tamaz Gagaladze bergan. Koronatsiya marosimida boshqa mashhur vorlar ham ishtirok etgan. Tava, Dato Kutayskiy, Vajat Belskiy va Sandrik ishtirok etgan. Giga Petriashvili bu unvonga sazovor bo'lganidan keyingi 6 yil davomida biror marta ham janjalga aralashmagan. Ya'ni u barcha vorlar tomonidan tan olingan. Eng ajablanarlisi shundaki, u hech qachon qamoqda o'tirmagan, na koronatsiyadan oldin, na undan keyin. Giga Gruziya fuqarosi, ammo doimiy yashash joyi Turkiya. U yerda u xonadon o'g'irlari va basketgacha deb ataluvchi cho'ntak o'g'irlar guruhlarini boshqarardi. 2017-yil sentyabr oyida 26 yoshida Giga Ukrainaga keladi. Jinoyat olamining yuqori bosqich vakillari bilan uchrashish maqsadida. U Kiyevdagi kafelardan birida tanishlari bilan uchrashuv chog'ida hibsga olinadi. Operativ ma'lumotlarga ko'ra, Giga u yerda xonadon o'g'irlari, avtomobil o'g'irlari va mashinalardan o'g'irlik qiluvchi guruhlarni tashkil qilishga harakat qilgan. Shundan so'ng uni Turkiyaga deportatsiya qilishadi va Ukrainaga 3 yil kirish taqiqi qo'yiladi. Biroq bu uzoqqa cho'zilmaydi. 2018-yil mart oyida yana oradan bir necha oy o'tib, u yana Kiyevda ikkinchi bor qo'lga olinadi. Bu safar u Ukraina hududida jinoyatchilar orasidagi ta'sir zonalarini qayta taqsimlash bo'yicha sxotkalar tashkil qilgan. Professorni ayniqsa avtomobil o'g'irlari va Kiyev hamda Krapovinskiy shaharlarida mashinalardan o'g'irlik qiluvchi guruhlar qiziqtirgan. Ikkinchi hibsdan so'ng uni yana samolyotda Turkiyaga, Istanbulga chiqarib yuborishadi. Ammo oradan bir oy o'tmasdan 2018-yil aprel oyida Turkiyada jinoyat olamini larzaga solgan voqea ro'y beradi. 59 yoshli vor v zakoni Giyo Kutayskiy, asl ismi Giyo Ziviadze o'ldiriladi. Uning yonida bo'lgan shaxs oyog'idan yaralanib voqea joyidan qochib ketadi. Keyinchalik aniqlanishicha, bu odam Giga Petriashvilining o'zi bo'lgan. Bu hujum Antaliyada vorlar yashaydigan binolarning birining kirish qismida sodir bo'lgan. Binoning egasi esa boshqa mashhur vor v zakoni Roman Barbakadze, ya'ni Remena edi. Ziviadze va Petriashvili uyning kirish qismida o'qqa tutiladi. Hujumdan ko'rinishicha, asosiy nishon Ziviadze bo'lgan. Shu sababli Giga omon qolgan. Badrika Xabirovich Raxvadze jinoyat olamida Badrachuna laqabi bilan tanilgan. U 1991-yil 29-oktyabrda Kutaisi shaharida tug'ilgan, millati gruzin. Hozirda u 34 yoshda. 2013-yil 28-iyun kuni 22 yoshida u Gretsiyada bir necha boshqa gruzin vorlari bilan birgalikda koronatsiya qilingan. Unga vor unvonini berish tashabbusi Dato Kutayskiy tomonidan ilgari surilgan. Bu marosimda Tava va Zaza Kutayskiy kabi taniqli vorlar ham ishtirok etgan. Badrachun laqabi Badradrachun deb tarjima qilinadi. 2013-yildan beri Gretsiyada yashaydi. Badrika Raxvadze haqida ko'p ma'lumot mavjud emas. Ma'lum bo'lgan yagona narsa, u na Gruziyada na Gretsiyada hech qachon qamoqda bo'lmagan. Georgiy Avtandilovich Keladze jinoyat olamida Giga Azurgetskiy laqabi bilan tanilgan. U 1992-yil 12-fevralda Azurgeti shaharida tug'ilgan, millati gruzin. Hozirda u 33 yoshda. 2013-yil u Gretsiyada 21 yoshda vor unvonini olgan. Aytgancha, Giganing amakisi Dato Kripa ham ilgari vor bo'lgan. Biroq 2006-yilda bu maqomdan mahrum qilingan.
Shu bilan Gega ham uzoq vaqt Vor maqomida yurishga qiynalgan. 2015-yil mart oyida Gretsiyada bo'lib o'tgan jinoyatchilar yig'ilishida uning Vor unvoni vaqtincha to'xtatiladi. Bunga sabab esa Shata Tevdaradze, Shatikko va Georgiy Evdaladze Tava kabi 80-yillar avlodlaridan bo'lgan Vorlarning noroziligi bo'ldi. Ular Gegani koronalash jarayonidan chetda qoldirilganidan norozi edi. Shu sababli 2015-yil yanvar oyida Gretsiyada Gega va Shatikko o'rtasida janjal yuz beradi. Vorlar qonuniga ko'ra, yangi odamga unvon berishdan oldin yaqin atrofdagi boshqa vorlarning fikri olinishi kerak, ammo bu safar bunday qilinmagan. Shunga qaramay oxir-oqibat Gega va Tava o'zaro til topishadi va 2015-yil dekabr oyida Gega yana Vor maqomiga qaytariladi. Shundan so'ng u Gretsiyani tark etadi. 2016-yil 25-may kuni Ukrainada Kiyevda soxta pasport bilan qo'lga olindi. Uning aytishicha, u Ukrainada 1 yil yashagan, ammo u yerdagi boshqa vorlar bilan aloqada bo'lmagan. 2017-yil 26-yanvarda unga nisbatan ilk jinoiy ishi qo'zg'atiladi. Ukraina jinoyat kodeksining 115-moddasi, ya'ni odam o'ldirishga urinish. Jabrlanuvchi o'zbekistonlik noqonuniy mehnat migranti edi. Ikkisi o'rtasidagi mojaro tunda Chernixiv shaharchasi oddiy maishiy sabablarga ko'ra yuz bergan. Ular mast holda bo'lgan. O'zbek spirtli ichimlik ichgan. Gega esa narkotik moddalar ta'sirida bo'lgan. Janjal vaqtida Gega unga pichoq bilan tan jarohati yetkazgan. Keladze Ukraina huquq-tartibot idoralaridan yashirinib ketishga muvaffaq bo'ldi, ya'ni qochib ketgan. Shundan so'ng xalqaro qidiruvga berildi. 2019-yil 2-sentyabr kuni Ukraina milliy politsiyasi ma'lumotlariga ko'ra, Gega Azurgetskiy Bolgariyadan ekstraditsiya qilingan. Bu haqida Ukraina politsiyasi rahbarining o'rinbosari Vyacheslav Abraskin Facebook sahifasida xabar bergan. Revas Ubilava jinoyatchilar olamida Reziko Jivarki nomi bilan tanilgan. U 1993-yil 10-aprelda Jivarda, Gruziyada tug'ilgan. Hozirda u 32 yoshda, millati gruzin. Uning amakisi eski avloddan bo'lgan Vor Reziko Ubivali 1988-yil sil kasalligidan vafot etgan. Bu voqea Rezikoning tug'ilishidan 5 yil oldin sodir bo'lgan. Shunday qilib Rezikoning familiyasi va jinoyat olamidagi ismi avvaldan ham tanilgan edi. Reziko ilk bor o'g'irlik uchun sudlangan va jazo muddatini Anoxova koloniyasida o'tagan. 2014-yil avgustda ozodlikka chiqqach, atigi 21 yoshida u Turkiyada korona qilinadi. Yig'ilishda bir qator mashhur vorlar ishtirok etgan. Gega, Antik, Aliko Joshiya, Dato Surgutskiy, Baxa va Irakli Xutu. Shuningdek, o'sha vaqtda obro'li bo'lgan Ravshan Lenkaranskiy ham bor edi. Shunday qilib Reziko oxirgi 10 yillikda eng yosh vor zakoniylardan biri bo'ldi. Ammo bu maqomni u uzoq ushlab tura olmadi. Uning jinoyat olamidagi yo'li halokatli voqealarga to'la bo'ldi. Endigina vor bo'lishga urinayotganida raqib klan vakillari tomonidan qo'llari sindirilib shafqatsiz kaltaklangan. Koronadan keyin ham u yana shu odamlar tomonidan kaltaklanadi. Bu safar bu ish boshqa vorlar tomonidan bepoyonlik deb baholangan. Uning vor zakoniy maqomi atiga 4 yilga ham yetmadi. 2018-yil iyun oyida uni korona qilganlar, shu jumladan Dato Surgutskiy tomonidan u yana kaltaklandi va vor emas deb e'lon qilindi. Bu qaror doimiy deb ataldi va qayta ko'rib chiqilmaydi. Rezikoning vor maqomidan tushishiga sabab uning xatti-harakatlari edi. Ya'ni vorlik qoidalariga zid harakatlar qilgan. U bir necha bor boshqa vorlar tomonidan yig'ilishga chaqirilgan, lekin u doimo uchrashuvdan qochgan. Bu esa yanada katta gumon uyg'otgan. Eng mashhur holatlardan biri Dato Surgutskiy Rezikoni Turkiyada topadi va uni boshqa vorlar bilan ko'rishga olib boradi. Mashinada ketayotganlarida Reziko orqa o'rindiqdan mashinadan sakrab tushadi, faqat yig'ilishdan qochish uchun. Ammo bu harakat uni asramadi. Aksincha, bu bilan u vorlik olamida eng og'ir xatoni qildi. Vorlardan qochish bu tahqirli ish hisoblanadi. Keyinchalik u yana kaltaklandi va vorlik maqomidan butunlay chetlatildi. Aytishlaricha, uning koronasida ishtirok etgan o'sha odamlar, xususan Kuba Suxomskiy uning ustidan vor emas deb hukm chiqargan. Sizlar bilan Xarizmatik kanali bo'ldi. Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun rahmat. Agar shu yergacha ko'rib turgan bo'lsangiz, har doimgidek gapim yoki video qiziqarli bo'ldi yoki meni mehnatimni qadrlagansiz, demak siz ham hurmat qilishimga arziysiz. Sizni tanib olishim uchun kommentariyaga legenda so'zini yozib qoldiring. Har doimgidek kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing va keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling.